Mana bunaqa tug'ruqdan keyingi прокладка larimiz bor, ya'ni hajmi katta, juda ham ko'p narsa sig'adi. E'tibor beringlar, 360 millimetr. Juda ham ko'p narsa sig'adida bunda. Ichida 6 dona bor. Hop. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana buni ochuvdim, shuning uchun shunaqa kattaligini ko'ryapsizlar. Bemalol mazza qilib uxlasanglar bo'ladi. Asosan tunda yaxshi-da bu, mana kredit qiladiganlar uchun ham bemalol foydalansa bo'ladi. Mana bu anionoviy chip hidni o'tkazmaydigan, hidni yo'qotib beradigan, davolaydigan antibakterial chip bo'lib, har qanaqa mikroblarni o'ldirib beradi. Ya'ni o'zingizga qaytarib, qanaqadir sistitmi, qichishlarmi, zamburug'larmi, bunaqa kasalliklarni chaqirmaydigan anionoviy chip bo'lib hisoblanadi. Paxta, 100% paxta, hech qanaqa sintetika salafan emas.